assalomu alaykum avtobozor obunachilari hozir e'tiborlaringizga dehqon egalaridan avtosalondan bir qo'l olib chiqib mana shungacha o'zlari minib to'g'rog'i uyda saqlagan kaptiva to'rtni e'tiborlaringizga havola etamiz bu video moshinani egalari tomonidan menga telegramdan tashlandi ustiga zapis qilib sizlarni e'tiborlaringizga havola etyapman moshina do'stlar ikki ming o'n yettinchi yilda ishlab chiqarilgan ekan yurgani o'n ming do'stlar bu juda kam ishlab chiqarilgan yiliga nisbatan juda kam ikki ming o'n yettinchi yilda ishlab chiqarilgan zavodskoy captiva to'rt o'n ming пrobegi kraskalari top toza teni holati yaxshi endi deyarli yangi moshina yurganidan bilib tursalaringiz bo'ladi ushbu moshina sotilar ekan do'stlar kimga agar mana shunaqa saqlangan o'sha oxirgi ishlab chiqarilgan kaptivalar kerak bo'ladigan bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib pyamo egalariga bog'lanishlaringiz mumkin narxini yigirma sakkiz ming kami bor kelishamiz deyapti albatta bu sotilish bahosi emas kelishiladi do'stlar aloqaga chiqsalaringiz dehqon egalaridan o'zlari aytilgan narxdan tushib kelishtirib beriladi kimga agar mana shunaqa zavodskoy captio kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar kraskasini toza deb aytib o'tishdi nomerlari ekranga yozib qo'yyapmiz bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin